Ko'proq tuzatish kerak, Jenni. Bunga solgan. Bir soat avval. Men yashagan uyda biz har doim guruch tortini yerdik. Odamlar ko'chib ketganda biz ko'chib yurardik. Bering va guruch tortini oling. Biz o'shani qilmoqchi bo'lsak, nimalar kerak bo'ladi? Siz xuddi shunday qilishingiz kerak. Qanday tort qilib bermoqchisiz? Sirotto. Shirito. Bu sirottomi? Menimcha, biz qila olmaymiz guruch keki tayyorlash uchun. Keling, makaron tayyorlaylik. Rostdanmi? Buni qanday tayyorlashadi? Odamlar yangi uyga ko'chib kelishganida ularga guruchli tort berishadi. Va men bu uyga moslashish uchun, ya'ni qo'shilib ketish uchun men nimadir tayyorlashga harakat qildim. Keyin Qani, Jenni. biz birinchi bo'lib ingrediyentlarni yig'ishimiz kerak. Bu juda chiroyli. Qani, qani, qarachi. Shunday qilib, bismillah deb boshlaymiz. Qani, ketdik. Shoshmay tur, hozir kamera Ikki yaxshi marta ishlamayapti. qarsak chalganimdan keyin men oshpazlarga o'xshaymanmi? Gordon Ramsayga o'xshaysan. Jenni Ramsay. Jenni Ramsay. Jenni Ramsay. Salom, men Jenni xonimman. Bugungi oshpaz Jenni Ramsay. Qani, olg'a, makaron pishiramiz. Makaron tayyorlaymiz. Makaron. Xo'p, qani kelinglar, endi shuni bajaramiz. Ha. Ha, oshpaz. Qadamni qo'yaylik. Bunga keladigan bo'lsak, bu bodom uni. Bodom uni? Bu nima? Aa, Bodom kukunini soling va Ha, bundan ozgina sol. Ozgina. 분당 서울에서 1시간 정도 되는데 여기 분당이에요. 그래서 이거를 채를 칠 거예요. U faqat suratga oladi. 채를 칠 거예요. 채가 뭐예요? 채가 뭐예요? E'tibor qilma. Chayong, bu yetadi. Bizga yana piyola Bizga yana bir kerak. piyola kerak. Bizga yana kerak. Bizga qanday idish kerak? Ha, bizga yana Xo'p, katta bu idish idishni kerak. Qayerdan olamiz? Bilasizmi, ular qayerda? Ha, bizda boshqa idish bor. Rost, bu yoqqa qayt. Mana, mana bunisi. Topdingizmi? Ha, rahmat. Endi nima qilamiz? Biz bodom kukunini elaklardan o'tkazamiz. Buni qanday qilamiz? Siz buni qo'llaringizni qimirlatgan holatda qilishingiz kerak Qor bo'ladi. yog'moqda. Xuddiki qor yog'moqda. Jisu uni elakdan o'tkazyapti. Biz ba'zi tayyorlashimiz kerak. Tayyor bo'lmoqda. 근데 노른자 쓰면 안 되고 흰자만 써야 돼서 이거 이렇게 해야 되는 거야. 아, 언니 잘하는구나. 근데 Men qo'limni yuvdim. Endi nima qilay? Bu ham kerak bo'ladi. Shoshiling, men ularni ajratishim kerak. Jenni Ramsayning mahorati juda ham yaxshi. Sen buni yaxshi bilarkansan. Yo'q, unday emas. Yo'q, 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 shoshma. yo'q, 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 yo'q. yo'q, shoshma. Yo'q, yo'q, yo'q. Favqulodda vaziyat, favqulodda vaziyat. Menga qayerda? qoshiq, qoshiq qayerda? Uni qoshiq bilan ol. Uni qoshiqlar bilan birga oling. Yaxshi, Makaronga yaxshi, nom yaxshi. qo'ydim. Blackpink qo'lda tayyorlagan makaron. Bu qo'lda yasalgan manduga o'xshaydi. Yana ikkita qilishimiz kerak, to'g'rimi? Biz ba'zi tayyorlaymiz. Siz merengularga javobgarsiz. Men asabim chiqyapti. Men asabiylashyapman. Buni men qilishim shartmi? Ha, men buni qila olarmikanman? Menga bunday mas'uliyatni berishingni bilmagan edim. Va sen va Liza. Men, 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 men. Bunday qilib olganda sizlar ba'zi qilasizlar. Mana bu idishga. Hammasini birdaniga Sekinroq. qo'shmang. Sekin-sekin. Mana shunday. Men boshlayapman, faqat yomon chiqmasa bo'ldi. Faqat uni chayqamang. Shunday qilish kerakmi? Qo'lim qaltilayapti. Shunday bo'lishi kerakmi? Liza, sol, sol, yana ozgina. To'xtab tur. Vau! O, yaxshi. Tezlashmoqda. Mening boshqasim bor. Ehtiyot bo'l. Yeah, it's time for relaxing. Doesn't that sound nice? Doesn't that sound good? Voy, rangini qarang. Bu judayam zo'r. Bu yerga ham biroz. Voy, rangi rostdan ham chiroyli. Qo'y. Vau. Chayoy, sen judayam zo'rsan. Berchi, bir ko'ray. Bu yangi kremga o'xshar ekan. Yaxshi, Yaxshimi? Menimcha tayyor. 다음은 머랭을 나눠서 여기다가 이제 Sement quyayotgandekmi? Rostdan ham chiroyli chiqdi. Pushti rang va oq. Bezani aralashtiring. Rangi judayam chiroyli. Bu nima? Nega uni ko'proq to'kib yubording? Orqadan quchoqlayapti. Yo Xudoyim! Ishonmayman, men buni sen bilan qildim. Bu sharaf. 영광이다 야. O, zo'r chiqdi. Bu to'g'ri. O, shekilli tayyor bo'ldi. Yaxshi chiqdi. Bu juda chiroyli. Keling, buni boshlaymiz. Ana, Shunaqa qilibmi? Mayli, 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 mayli. Blackpink uyi 4-qism. Banan TV platformasi uchun maxsus UzDubbing va Kinokam jamoalari tomonidan o'zbek tiliga o'qitildi. Ovoz berishdi Zebo, Solo, Charos va Orxideya. Tayyor bo'ldimi? Ha. Makaronning pechenyelari tayyor bo'ldi. 뭐야 이거 완전 투톤이네. Bu ikki xil rangli makaron. Blackpink pishirgan makaronlar. Blackpink tayyorlagan ikki rangli makaron. 난 너무 아름다워 날 잊을 수가 없어 그 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해 Boom boom 24, 365 오직 너와 같이 하고파 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해 Yeah, 모든 남자들이 날 매일 check out. 대부분이 날 가질 수. Endi bu Endi ularni berishimiz kerak. Qani ketdik.